Sergeli tumanida bitta top lokatsiyasi bor. Hozir o'sha bilan bitta tanishtirib o'taman. Ko'rib turgan joyingiz bu Sergeli Korzinka hisoblanadi. Toshkent shahrining eng katta korzinkalaridan biri. Yo'lning bu yoq betida esa yarmarka bozori hisoblanadi. Hozirgi kunda bu bozor dehqon bozoriga ko'chgan. Bir остановка pastroqga tushganimizda esa Turon metrosiga ko'zimiz tushadi. Mana shu metro orqali Toshkentning bu burchagidan narigi burchagiga bemalol yetib borishingiz mumkin. Yana bir остановка nariga tushganimizda esa Chinor metrosi hisoblanadi. Ya'ni 5-bekat metro. Aynan shu lokatsiya Chinor va Qipchoq metrolarini tutashtirib turadi. Aynan shu lokatsiyalar atrofida бюджетный narxlardagi xonadonlarni xarid qilishingiz mumkin. Misol sifatida aynan shu radiusning qoq o'rtasida joylashgan ikki xonadan iborat еврорemоntli xonadonimizni savdoga chiqqan. Bu ikki xonali xonadon французский планировка hisoblanib, eslab qoling, французский планировка da ikki xil ikki xonali xonadonlar bor. Biri улучшенка планировка deyiladi, ikkinchisi esa общий koridor. Ikkalovini farqiga keladigan bo'lsak, aynan shunisi eng yaxshisi hisoblanadi. Bu uyning umumiy maydoni 62 kvadrat metrni tashkil qilib, общий koridorda farq qilib turadigan joyi bu birinchidan сквозной hisoblanadi, ya'ni u tarafdan ham, bu tarafdan ham oynalar mavjud. Undan tashqari улучшенка hech qachon торцевой joyga tushmaydi. Aynan shu xonadonimizni 9 etajli доми 7 etajda joylashgan bo'lib, manzil Sergelikka, narxi esa 59 ming dollar. Shoshib qoling.